Baxtli, muborakli, ota-onasiga mehribon bo'lishlarga ro'z nasib. Shu bugungi to'ylar shirinligi bilan o'tishga Xudo o'zi ro'z nasib aylasin. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat, yashang. Tinch bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Yaxshi bo'lsin. Xotirjamlik bo'lsin. Umr kechirsin. Siz ota-onasini baxtiga doim sog' bo'lsin. Shu o'rtamizga qo'shilamiz, baxt tilaymiz. Baxtli bo'lsin. To'xtang, mana o'tirib, mana qo'ying. Shu o'rtamizda bir gaplari bor ekan, shirin tilaklari bor ekan. She'r aytib beradi o'zi bola. Men shoir emasman, ammo she'r yozdim. Qoch! Voy jonim. Malikaxon baxtli bo'lsin, baxt tilaymiz. She'r yo'q qolmadi. Kecha to'yda aytib qo'yganman she'rni. Baxt tilaymiz shu. Hamisha baxtli bo'lsin. Pistalikni qanday qo'shiq nomini berdi? Tugmali. Tugmali qo'shiqqa o'ynab beramiz bitta. Rahmat aka, O'zi men bitta tushab berdim. Ahmadjon tabriklaymiz.